Assalomu alaykum, Avtobozor kanalining obunachilari hamda YouTube kuzatuvchilari. Namangan mashina bozoridan bugun Gentra Lacetti bilan syomkasini boshladik. Videolarimizni avvaldan bittadan like bosib qo'ysangiz, sizlardan chiqmasin. Ko'rib turgan edi, yomg'ir yog'yapti Namanganda. Mana shu ko'rib turgan mashina 23 yil ishlab chiqarilgan, 3 pozitsiya, kraskalari top-toza deyilayotgan Gentra. Hop, polni instali tonirovkalar tortib qo'yishibdi. Tonirovkalari bor. Va mashinani e'tibor bersanglar, charm qo'yib, to'rtta yumshoq balon taqilgan. Nimalar qilingan aka bunga? $130 avtoglas gerbli oynagi bor, panorama look tom. Aha. Bu ani qo'yilganmi Malibu'dik kesib? Bezli uchqan, u Malibu'dik qo'yilganda. Gazdan qo'yilganmi yo benzindanmi? Benzinda. 7000 probeyda 23 16200 o'tib beriladi. Telefon raqami aytib qo'ying aka. Sopimizni qarab 93 675 4000. Qiziqchilar aytilgan raqamlar telefon qilib bog'lanarasizlar. O'sha Gentra'larga qilinish kerak bo'lgan narsalar qilingan. Benzin holatda mana. Abezi boridan, abezi bor mashinani. Charm qo'y balon, pult ham qo'yilgan ekan, Magicar pult, tonirovkalar bor, ruxsati ham bor deydi va yuqoridagi lukiga e'tibor bersanglar, bu Malibu'larni lukidan qo'yilgan ekan. O'zi Gentra'larniki kichikda mana shu yergacha bo'ladi, bu orqagacha mana shu yergacha qo'yilgan Malibu'niki. Assalomu alaykum. Assalomlar. Kichikda qiz edi. Xullas, luki shunaqa kattadan qo'yilgan ekan, panoramada 23. Kraska toza deyildi, 7000 probeyda. 16200 so'ralyapti, kelishiladigan joyi bor. Telefon qilsanglar, kelishtirib beriladi. Namangandan keyingi ko'rsatayotgan mashinamiz 23 yilligi Gentra. Xo'p, mexanikasidanmi aka bu? Ha, mexanika. 23 mexanika Gentra qancha yurdi aka? 2000. Tamom. Ketib qoldi. Xo'p, ikkita gaz yoqmadi hali. Gaz qo'yilgan ekan. 2000 yurgan. Sidina qiziydi, laboy qiziydi. Magnitofoni bor. Abezi? Hammasi bor. Abezi ham bormi? Ha, bor. Krasyasi toza. 1 ga 23. O'zi 24 da qo'lga tekkan. Ana gazlar. Nech pul so'rayapsiz aka bu mashinaga? 13800. 13800 so'rayapsiz, kelishiladigan savdolardan joyi bor, ha? Anaqasiga o'tib boramiz. Mana bozor ham oxirlab qoldi. Bugun nech pulga bermaz bu mashinani? Nech pulga qo'ssa beraverasiz? 13600 sotmadik. 13600 bermaz. Qo'ssa beraverasiz to xolasa. Telefon raqami ayting. 93li 262 80 00 00 ga telefon qilib bog'lanishaveradi o'ziga. Savdoingizni bersin. Barter variant so'rab qolsa nima deysiz? Kelishilgan holatda savdo qilinaveradi. Savdoingizni bersin. Lacetti'ni qorasidan so'raganlar bo'lsa, mana qora Lacetti 2012 yil ishlab chiqarilgan ekan mashina. Kimga agar mana shunday hozirgi kunda trenddagi, modadagi, zamonaviy ishiga 100% kafolat beriladigan ishonchli ustalardan mana shunday ko'rinishdagi darvozalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin bo'ladi. Ko'rib turgan darvozalar Samarqand fason, bu Dubai fason, bu yoqda high-tech fasondagi darvozalar 2 qavatli, 2li kanalistda tayyorlangan va mana shunday original zamonlar qo'yilgan va atroflari polni shvellerda tayyorlangan. Ishiga, kraskasiga 5 yildan 10 yilgacha kafolat beriladigan mana shu darvozalarni sizlar namanganlik ustalarimiz usta Abdulhaylardan bemalol zakaz berishingiz mumkin bo'ladi. Ustalarimiz 16 yillik tajribaga ega va Namangan shahrida o'z o'rniga ega bo'lgan ustalar bo'lib, ko'rib turgan darvozalar 550 ming so'mdan 1 million 600 ming so'mgacha nech qavatli listdan tayyorlanganiga qarab yasab beriladi. Ishlari 100% ishonchli kafolatlangan, 12 ta viloyatga 5 platli dostavka va 5 platli o'rnatib beriladi. Agarda bizni qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston, Qozog'istondan turib kuzatayotgan bo'lsangiz, Nitrogacha, tamojnigacha 5 platli yetkazib berish xizmati ham bor. Qaysi viloyatdan bo'lishingizdan qat'iy nazar, bemalol ekranda telefon raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Bu mashinani probegini qancha dedingiz aka? 480 ming kilometr yurgan, bir qo'l minilgan Lacetti deyapti. Egalaridan ekan mashina. Hop, Pioneer magnitofon, pulti, soxoti, mexanika korobka. Mashina kraskalari qanaqa ekan buni? Shunga bo'y. 20-30% kraska. Orqa sidinera nima uchib ketganmi bu, boshqachami? Malibu 1 sidin. Malibu 1 sidin shunaqa bo'ladimi? Yon bosh bagoylar. 12 2. Nechta so'rayapsiz unga?
7.5. 7.5 kami bor. Kelishiladi. Bozor necha pul beryapti aka? Bozor shu. Olmang nima? Tirikchilikka necha pul so'radi? 6.5. Telefon raqam ayting. 94. 94li. 916. 0020 telefon qilib so'radi. Soatingiz bersin. Gentra yangi chiqqan svetidan o'sha Dark Moon Blue deb qo'yishadi. 23 yilgi Gentra. 10.000 probegda 3 pozitsiya lyuklik. Abezi ham bormi aka buni? Abezi bor, tonirovka ruxsati bor. Tonirovka ruxsati bor, abezi bor. Nexon yumshoq balon taqilgan, koreyski yumshoq balondan. Dark Moon Blue qorong'ida boshqacha turar ekan bu svet, o'zingiz e'tibor bersangiz. Xo'p. Gazi gaz, gaz ham qo'yilganmi? Yo'q. Benzinda mashina. 2023 10000 yurgan benzinda abezi boridan, lyuki boridan, diskasi boridan, magnetofoni ham bormi? Hamma narsasi. Nech pul so'rayapsiz aka mashinaga? 15800 o'tib beriladi. Kelishlardan joyi bor. Xo'p, qarang bozor ham oxirlab qoldi. Bugun nech pulga bermadingiz buni? Nech pulga qo'ysa berib yuborasiz? Yarimga 15.5 ga. Telefon raqami ayting. 33 li. 677 0707. Qiziquvchilar bo'lsa, agar telefon qilib bog'lana olasizlar. Agar men oqidan minaman desanglar, bu yerda oq mexanikasi ham bor ekan. Buni yili necha? 19 yurgani? 137 ming yurgan mexanika Gentra, pultlari bor ekan, salonlari. 138 ming 243 km yurgan ekan. Bu yo'llari ham yo'q, radno holatda, mana o'zingizlar ko'rib baho berasiz. Video registratori bor ekan. Gazi bor ekan. 4-chi pokoleniya. Hozir metanmi, propanmi, analik kiritib qo'yamiz. Xo'p, gazi metan ekan. 100 ta temir gaz. 2019 138 ming yurgan. Kraskasi qanaqa aka buni? Kapoti bilan bitta orqa krilosida. Qolgan joyi toza. Nech pul oqin narxi? 10.5 kami bor. Kelishiladi. Telefon raqam qaytarib qo'ying. 33 li 677 07 07 telefon qilib bog'lana olasizlar. Keyingi ko'rsatadigan mashinamiz 16-yil ishlab chiqarilgan Gentra mexanikasidan. Yo, 1 yevro avtomat. 1 yevro avtomat ekan bu. 3-chi pozitsiya o'sha avtomatlar diskasi qo'yilgan. Pultlari bor ekan, ishlab turibdimi? ABS kontener ham yo'g'i bor, ishlab turibdi deyapti egalari. Gazlar 4-chi pokoleniya. Avtomat korobka, sidinlar qiziydi, chexollar taqilgan. Yurgani qancha desak aka buni? 120 ming km yurgan mashina. Kraskalari qanaqa aka buni? Bitta shu qanotida bor, qolgan joyi toza deyilyapti. 100 ta metan gaz, supu, bunisi, bu yoqlari toza, balonlari yaxshi. Yumshoq balona, balona? Ha, balonlar. Aka necha pul so'rayapsiz mashinaga? 11.5 ming yozgan ekanman. 11.5 kami bor kelishiladi. Faqat naqdga sotiladi. Mana bozor ham oxirlab qoldi. Bugun necha pul bermaysiz, necha pul qo'ssa berib yuborasiz buni? Ana qipta hektar bo'lmadi. 11 ga ozgina o'tib beramiz naqd. 11 dan naqd bo'lsa o'tib beriladi. Telefon raqam ayting. 93 li. 058. 09. 19. Ha, 19. 78 raqamiga telefon qilib, egalaridan to'liq ma'lumotini olasizlar. Namangandan navbatdagi ko'rsatadigan mashinamiz 2008 yil ishlab chiqarilgan Honda Elantra. Probeg qancha bo'ldi? 700 ming km yurgan Elantra. Xo'p, chexollar taqilgan, polik solingan, 706 ming km ko'rsatyapti, magnetofonlari, mexanikasi ekan-da aka bu? Mexanika. Gazi ham bor ekan, 4-chi pokoleniya. 4-chi pokoleniya gaz. 780. Yuqorilari. Orqadan ko'rinishi. Xo'p, Elantra. Aka, kraskalari qanaqa buni? Ваш томна пасти ясы жеткизип билем ана кырылганчылыгыны көз төрүнө берет үстөгө урулган сурулган эми энди аны станной күлтө болмасыгы басып билеген томны пасы асып жет мотор ходовой жакшымы мотор ходовой жакшы нархы неч пул аке буну 6600 6600дан өтүп берилет деген жой бар а телефон ракам бери
94'li. 788. 29. 29. 29. Telefon kılıp bağlanış olsun mu? Sağ ol, özü versin.